Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Foydali xariddan скидка do'konlarni обзор qilishda davom etamiz. Mana Lyustra do'koniga keldik, Salib do'koniga. Bu yerdagi narx-navolar bilan sizlarni tanishtirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum, aka. Endi mana narx-navolar bilan, aka, endi tanishtiring. Qaysi Keling, aka. Tovaringlar скидка ga tushgan, mana nechi pul? Paytida 550 ming sotilgan narsalarimiz 325 mingdan. Mana shu yerdan mana shu yergacha, aka. Uch xil rangda yonadi. Hop. Ya'ni ketdi, aka. Beshtalilarimiz mana 350 ming so'mdan. Mana bular bo'lsa 130 ming so'mdan sotiladi, aka. Yana nimalar bor, aka? Скидка ga tushgan tovaringlar. Mana bular nechi Keling. puldan, aka, tepadaglar? Bu tepadagi 250 ming so'mdan, aka. Hop, Mana bular 400 ming so'mdan. Kolleksiyalari bor a bundan, a? Bor, har xillaridan bor, hamma ranglardan. Keling, aka. Mana bunaqalarimiz ham bor, скидка lar. 300 ming so'mga tushgan bular. Mana bular. Mana shular, aka. Aka, bu do'konda eng скидка ni superi qaysi, aka? Yuring, aka, sizga ko'rsataman. Mana, aka, paytda 25 dollardan sotilgan bu plafonlarimiz. Hozirgi kunda 5 dollarga tushirdik, aka. 5 dollardan qilib berasizlar. 5 dollardan. Bu faqat Ramazongami yo Ramazondan keyin hammi? Yo'q, Ramazonga, aka. Faqat Ramazon. Ramazon uchun. Kolleksiyalaridan bor a bundan, a? Hammasidan bor, aka. Mana shu ko'rib turganingiz hammasi. Kelib ushbu do'kondan foydali xarid qilib ketaverasizlar. Mana hozir biz Lyustra do'koni ikkinchi do'konidamiz. Zero Led. Bu yoqda ham скидка ga tushgan narx-navolar bilan sizlarni solishtirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Aka, скидка li tovarlarni qani, narx-navolarni обзор qilaylik. Mana ushbu ko'rib turgan lyustralarni скидка li tushirib yubordik. Hop, bular paytida 650 ming sotganmiz, hozir 440 mingdan. Bunisi 299 mingdan, bunisi 170 mingdan. Kolleksiyalar bor a bunda? Количество lar bor. Yo'q. Undan tashqari bularga mos bralari bor. 120 ming so'mdan donasi. И bular hammasi emas, mana hamma ko'rib turganinglarni paytida 70 dollardan sotganmiz, hozir 40 dollardan qilib beramiz. Bular lampasi komplektida. Undan tashqari ushbu ko'rib turgan 80 santimetrli lyustrani paytida 170 dollar sotganmiz, hozir 90 dollardan kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari bralarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu qator, bu qator, va mana bu qatordagilarni 88 mingdan qilib beramiz скидка da. Bu yoqdagilari 170 ming so'mdan. Adresiga keladigan bo'lsak, Izzana avtobuslar konechkasini ro'parasidagi Zero Led Salib do'konlari.